Assalomu alaykum azizlar, assalomu alaykum hurmatli xonimlar va janoblar, barcha-barchaga bugungi fayzli oqshom to'ylar muborak bo'lsin. Albatta, yaratganning inoyati ila kechamiz sababchilari oqshomimiz qiroli hamda qirolichasi mehr va muhabbat g'ishtlaridan baxt qasrini qurishga ahdu paymon qilishgan ekan. Bizga berilgan fursatdan foydalanib, biz ularga baxt, omad, sihat, salomatlik, faslni to'rt go'zalliklari singari ko'z fasli kabi osuda va tinch, qish fasli kabi musaffo, bahorda ochilgan gullari yoziliqliklari ular qalblarga jo bo'lishini va albatta yaxshi niyat va tilaklarni yaqin insonlarga taratib yurishlarini, kelajakda mu'min, mu'mina, muslim, muslima, solih, solika, xullas kalom to'rt mujassoq, shirindan shakar farzandlarni go'zal va mehribon ota-onalari bo'lib yursinlar deganlar. Qo'llarimiz bo'sh bo'lsa, yoshlarimiz shaniga bitta guldiroq qarsiya chalib qo'yamiz azizlar. Tashakkur. Bugungi fayzli oqshomimiz, bugungi to'yi tantanamizning barcha ezgu niyatlari, yuragimiz, qalbimiz tubidagi eng go'zal niyati, tabriklarimiz barcha-barchasi oqshomimizning xonadon sohib hamda sohibalariga va oqshomimizning taxtiravon egalariga bo'ladi. Biz sizlarga ijodiy jamoamiz va mana shu yerda o'tirgan barcha jamiyki mehmon va mezbonlar nomidan bitmas tuganmas baxt, cheksiz muhabbat hamda shirindan shakar farzandlar tilab qolamiz. Allohim nasib aylab, kelasi yilgi allab olamda farzandlaringiz bag'ringizga bosib olish nasib etsin. O'zaro mehr muhabbat, oilaviy xotirjamlik, ko'zingizdan nur, qalbingizdan iymon hech qachon arimasin deymiz. Eng asosiysi, eng keraklisi esa sizlarning vaqtingizga ota-onalaringiz hamisha sog' va salomat bo'lsin. Yana bir bora bugungi oqshom uzoq kutilgan to'yi tantana, sevgingiz g'alaba qozongan kun muborak bo'lsin. Aziz mehmonlar, hurmatli xonimlar va janoblar, bugungi oqshom to'ylar sizlarga ham muborak bo'lsin. Fayzli oqshomimiz bugungi chiroyli to'yi tantanamizni tantanali ravishda ochiqli e'lon qilar ekanmiz, oldingizga tortilgan nozu ne'matlardan beminnat bahramand bo'lishingiz mumkin. Sababiki bugungi oqshom, bugungi uzoq kutilgan to'yi tantana aynan siz aziz mehmon va mezbonlarimiz uchun desam aslo adashmagan bo'laman. Juda ham to'g'ri gaplarni ta'kidlab o'tdingiz. Yana bir marotaba hurmatli kelin-kuyov, hurmatli Abdusamadjon va Mohiraxon, bugungi fayzli oqshom muborak bo'lsin. Niyatimiz bitta, qurayotgan oilangiz poydevoriga yomonlarni ko'zi tegmasin. Xonadoningizda hamisha yaxshi kun, to'y, tantana bo'laversin. Yaxshi kunlarda yaxshi insonlar qatorida xizmatda bo'lmoqlikni Allohim o'zi har birimizga nasib roz aylasin. Hamkasbim Sadoqatxon to'g'ri ta'kidlab o'tdilar. Har bir o'zbek, har bir musulmon bir ishga qo'l urar ekan, bismillahir rahmonir rahim deb qo'l uradi. Biz ham bismilloh rahmonir rahim deya bugungi fayzli kechamizni va unda yozilgan dasturxonni ochiq deya e'lon qilamiz. Marhamat qilib diqqatingizni dasturxonga qaratishingiz mumkin. Unda tortilgan nozu ne'matlardan baholi qudrat iste'mol qilib tanovvul qilib turishingiz mumkin deya biz endigi navbatni kechamiz mutlaq mezbon ijodkorlarga berar ekanmiz. Qarshi olasiz, diqqatingiz markazda. O'zbek estradasi yorqin yulduzlari, xushovoz xonandayu mohir sozandalardan tashkil topgan Toshkentning, yo'q, respublikamizning eng boy repertuariga ega bo'lgan guruh. Asosiysi sizu bizga yoqimli ishtaha va a'lo kayfiyat tilagan holda shohona ansambl ijodkorlari aynan sizlar uchun xonish aylashadi. Yana bir marotaba to'ylar muborak bo'lsin. Diqqatingiz markazda shohona ansambl. Marhamat. Aziz mehmonlar, hurmatli xonimlar va janoblar, oqshom to'ylar yana bir bora barcha-barchangizga muborak bo'lsin. Barchangizga yoqimli ishtaha hamda yoqimli xordiqlar tilagan holda oqshomimizning boshidayoq bir narsani sizlar bilan kelishib olsak, bugungi oqshomimiz, bugungi uzoq kutilgan to'yi tantanamiz shunchaki konsert dasturi bo'lib qolishi kerak emas. Aksincha, mezbon hamda kutilayotgan mehmon ijodkorlarimiz tomonidan aynan sizlar uchun kuylanadigan o'zbegimning o'zbekona milliy taronalaridan tortib to jahonning manaman degan eng sho'x taronalari aynan siz aziz mehmon va mezbonlarimiz uchun kuylanganda davra markazini to'ldirib qalbingizdagi, yuragingizdagi eng ezgu niyatlarni raqslar orqali ifoda etsangiz bo'ladi. Zeroki bugungi oqshom, bugungi to'yi tantana va oqshomimizning eng sara taronalari aynan siz aziz mehmon va mezbonlarimiz uchundir. Darhaqiqat, biz to'ychilarimiz bilan bugungi fayzli oqshom boshida bir narsaga kelishib olgan edik. Eslatib o'tamizki, bugungi fayzli kechamizdagi tabriklar sahifalarini biz biroz qisqartirganmiz. Negaki, vaqt yo'qotmaslik uchun, o'yin kulgilariga e'tiborni ko'proq berish uchun. Demak, kimda kim yoshlarimizda kelin-kuyov, ularni oila a'zolarini tabriklamoqchi bo'lsa, bizning yonimizga kelishinglar kerak emas. Mikrofonni olib, so'z bilan tabriklash kerak emas. Aksincha, davramiz markaz sari qadam ranjida aylab, kechamiz mezbon ijodkorlar tomonidan jarang sochayotgan qo'shlarga mazza qilib xirom aylab, o'zingizni
ajoyib raqslaringiz orqali ham ularni tabriklasangiz bo'ladi. Biz bu gaplarni bejizga aytmaymiz. Ayni damda aynan sizlar uchun kechamiz mezbon ijodkorlar tomonidan bir-biridan go'zal kuy qo'shlar ketma-ketdagi jarang sochadi. Dastlab men davramiz markazlari mana shu yerda o'tirgan bugungi fayzli kechamizda jam bo'lgan nuroniy onajonlarimiz, bu jonlarimizni chorlab qolmoqchiman. Aynan sizlar uchun milliy qo'shiqlar ketma-ketligi shohona ansambl ijodkorlari tomonidan marhamat. Bravo, ofarin, e'tiboringiz markazda oqshomimizning mezbon ijodkorlari jonli ovoz hamda jonli soz egalari bo'ldi. Aziz mehmonlar, hurmatli xonimlar va janoblar, oqshom to'ylar yana bir bora barchangizga muborak bo'lsin. Yana bir marotaba barchaga to'ylar muborak bo'lsin deya biz bugungi fayzli kechamizning eng kulminatsion nuqtasiga yetib keldik desak mubolag'a bo'lmaydi. Va biz davramiz markazi sari yoshlarimizdan yana kim kelin birlar kuyov to'ramizni bir parcha etligidan asrab avaylab boyiga yetkazgan mo'tabar zot. Hurmatli onajonlarimizni chorlab qolar ekanmiz. Hurmatli onajonlar. Hurmatli kuyov to'ramiz Abdusamadjonning onajonlari Umidaxon opamiz, kelin boshamiz Mohiraxonning onajonlari Nodiraxon opamiz. Bir so'z bilan aytganda bugungi fayzli kechamizni asl qirolichalarni biz davramiz markazlari chorlab qolamiz. Hurmatli onajonlar, hurmatli Umidaxon ona, Nodiraxon ona, marhamat, davramiz markazi aynan sizlarga muntazir. Hech kim esir emas, bugungi oqshomimiz, bugungi taxtiravon egalarimiz, ya'ni oqshomimizning shahzodasi hamda malikasi bormo. Mana shu shahzoda va malikamizni bu yorug' olamga keltirgan, yemay yedirgan, kiymay kiydirgan, kunni kun, tunni tun demay mana shu farzandlari uchun har doim duoda bo'lgan, farzandlarga yaxshiliklarni tilagan, yaxshiliklarni so'ragan oqshomimizning haqqoniy qirolichalari bor. Aynan bu qirolichalarimiz bugungi onlarni, farzandlarning baxtli kunlarini hammadan ham ko'proq intizorlik ila kutgan desam oson bo'lig'i bo'lmaydi. Aziz mehmonlar, hurmatli xonimlar va janoblar, diqqat qilamiz. Oqshomimizning haqqoniy qirolichalari davra markaziga tashrif buyurmoqdalar. Guldiroz va davomli olqishlar bilan ularni qo'llab-quvvatlab tursak, chalina qarsak ilan aziz mehmonlar. Yo, ming bora uzr. Man to'g'risi to'y boshidan buyon kuzatyapman. Biz qarsak so'rasak faqatgina chapi bo'lyapti-da. Kimda kim onasini yaxshi ko'rsa, onajonlarimiz uchun bitta guldiroz qarsak chalib qo'yadi. Bravo. Qarsak chalgan qo'llaringiz hech qachon dard ko'rmasin. Onajonlar, ushbu qarsaklar aynan sizlar uchun. Avvalambor assalomu alaykum. To'ylar muborak bo'lsin. Biringizga o'g'il, biringizga qiz muborak bo'lsin. Onajonlarim, mehribonlarim, aytishlariga qaraganda har bir ona farzandini dunyoga keltirayotgan vaqtda niyat qilar ekan. Ilohim, o'g'lim, qizim eson-omon dunyo yuzini ko'rsin. Elim, yurtim deb yonib yashaydigan komil, komila farzandlar bo'lsin. Ilohim, farzandlarim to'ylarda yelib yugurib xizmatda bo'lay. Mazza qilib xiromayla deb niyat qilar ekan. Qarang onajonlarim, siz u biz baxtli insonlar ekanmiz. Allohim siz u bizni mana shu kecha kunduzlarga yetkazdi va biz sizlarni bejizga chaqirmadik. Ayni damda necha yillik orzu umidlar ushalmoqda. Barchaning guvohligi ostida eng shirin tilaklarni dilbandlaringiz tomon yo'llab qo'ysangiz bo'ladi. Agarda kuyov to'ramizni onajonlar ruxsat etsalar, tabrik navbatini dastavval qutalarimizdan eshitib qolsak. Kechmoq mumkin go'zal bahordan, undan kechsam jonim bo'lmaydi. Atir guldan kechish mumkin, nega sizdan kechib bo'lmaydi? Ismingizni qalbimga yozdim, kim sevganda yonib sevmaydi? Joni tandan kechish mumkin, lekin nega sizdan kechib bo'lmaydi? Yulduzlarga tutundim sirdosh, quyosh chiqsa yulduz kulmaydi. Ishoning, ishoning, hammasidan kechish mumkin, lekin nega sizdan kechib bo'lmaydi? Biz niyat qilamiz, yoshlarimizni bir-birlariga bo'lgan mehr muhabbatlari, sevgilari mana shu she'r misralari kabi bo'lishini. Yana bir marotaba bugungi fayzli oqshom to'ylar barchaga muborak bo'lsin. Bravo, kechamiz mezbon ijodkorlari hamda raqs maydonimizda xiromaylagan barcha-barchaga biz o'z minnatdorligimizni bildirib qolamiz. Kecha ham juda ham fayzli o'tdi. Juda ham chiroyli o'tdi bugungi fayzli kechamiz. Lekin afsuski, ming afsuski, har bir narsaning ibtidosi bo'lgani singari intihosi ham bor. Va albatta ruxsatingiz bilan biz bugungi fayzli kechamizni aynan mana shu qismiga yakun yasar ekanmiz. Yoshlarimizni baxt qasrlari tomon yor-yor sadolar ostida birgalikda kuzatib yuborsak. Va biz siz bilan xayrlashmaymiz ro'parosa bir yildan so'ng beshik to'ylarida, alla bolamlarda, daqiqalarda didor ko'rishguncha deb qolamiz. Hurmatli kelin kuyov, so'zim so'ngida aytarim, biz uchun hamisha o'zingizni ehtiyot qiling. To'ylar muborak bo'lsin, rahmat.